masalan sal nam bo'lib qolgan holat bo'lsa, qovurib olsa bo'laveradi mana. Nasib bo'lsa foydali bo'lgan bo'lsa like bo'lsangiz mana ovozini eshitasizlar. Kirsillab issiq turibdi hozir. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi videomizda pista qovurish jarayonini ko'rsatib o'taman. Pistalarimiz past olovda qovurib olamiz. Nasib bo'lsa. Bunga tuzli suv bersa ham bo'ladi. Va tuzni o'zini qo'yib sepsa ham bo'laveradi. Uy sharoitida pista qovurish. Pista deb ko'p kishi semichkani tushunadi. Bu toqqa o'sadigan, daraxtga o'sadigan pista. Sal ta'm berish uchun hozir tuz sepamiz. Sal shakaroq qilib sepsa ham bo'laveradi bunga. Ya'ni ozroq suvga tuz tayyorlab. Bu ham zo'r bo'ladi. Qo'yib ham bo'laveradi. Sal qurigandan keyin o'zi bilinadi. Ko'pchi oldin bodom qovurib ko'rsatdik. Juda ma'qul kelgan ekan. O'shanga mana bu. Endi bu o'sha bozordan olingan, masalan endi o'sha 5-6 ton qo'ysa masalan sal nam bo'lgan holatiga, agar bugun yetirmasa mana bunday tarzda qayta qovurib olsa bo'ladi. Bemalol. Mazali juda ham bir sifatli chiqadi. Paketga nam bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. Sovuq bo'lsa o'sha sal nam holat bo'lgan bo'lishi mumkin. O'shaning evaziga kirsillab tursin desa, kirsillab mana bunday ozroq tutcha bilan havada yuqoriga qovurib olsa bo'ladi. 4-5 minut aylantirib olsa, joy bo'ladi. Hatto uyg'onadi pistalar. Olib bemalol ta'min ko'raverasiz. Joy-joyda. Ochilganlari ham bor. Joy kiyishda qilyapman. Sir qilib ovoz chiqaradi. Maza qilaveradi. O'zim juda ham yaxshi ko'raman. Bodom, sho'rdona deydi biz voha tomonlarda, uni ham ko'rsatamiz. Pista. Video foydali bo'lsa like bosaman, foydali videolar ko'p qoldiradi. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Bugun 3-dekabr 2025 yil omadli, barakali yil bo'lsin. Hamma topganga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, kuzatib qo'ying. Jaydari mana shunday variantlarni ko'rsatib boraveramiz. Mana bunday sal qizarsa bo'ldi mana tanasi. Yo'laveramiz. 4 minut bo'ldi videomizda. Ham 4 minut o'tdi. Past olovda 30 daqiqa kerakmi? Azizlar, nasib bo'lsa mana shu sho'rdonagimiz va pistamizni qovurib oldik mana. Hozirgina qayt, ya'ni nam bo'lib qolgan holati bu. 0 dan ham bodom o'sha semichkani ko'rsatganmiz. Bu sho'rdona, mana sho'rdona deyiladi. Mana issiqna turibdi qo'lga kuydiradi. 4 minut davomida yetaveradi. Ortiq shart emas, oddiy tovada. Masalan, sal nam bo'lib qolgan holat bo'lsa, qovurib olsa bo'laveradi mana. Nasib bo'lsa foydali bo'lgan bo'lsa like bo'lsangiz mana ovozini eshitasizlar. Kirsillab issiq turibdi hozir. Moş
qo'shni bo'lib qovurildi ikkovi. Bu sharoitda oddiygina variant. Yani nam bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. O'sha holatlar ham bo'ladi. Shu foydali bo'lsin deb video chiqardik. Kuzatib boringlar. Shu bodom qovursam ham chiqarganmiz, semechkani ham chiqarganmiz. O'sha foydali videolar juda ham ko'p. Kanalimizda obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. O'sha har kunlik sevishli videolar chiqarib boramiz. Topganlaringizga Alloh baraka bersin. 2026-yil omadli barakali kelsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Foydali videolar uchun bitta like haymaysizlar degan umiddamiz. Omon bo'linglar.